Karantinda zerikish yo'q. Assalomu alaykum. Assalom. Karantinda zerikish yo'q. Karantinda zerikish yo'q. Karantinda zerikish yo'q. Karantinda zerikish yo'q. Boshlanma. Qurbatda g'arib shodbon bo'lmasmish, el engasha vigu mehribon bo'lmasmish, oltin kafes tushaga qizil yulduzda bulg'atgandek oshyon bo'lmasmish. Orazim. Orazim yopqach qizimdan soch, ur, halb, yosh, boyla kemparda bulur, yulduz nuhan bo'lg'ach quyosh. Rahmat ustoz, rahmat. Karantinda zerikish yo'q. Apples 1 2 3 apples for me, apples for you. Karantinda zerikish yo'q. Bondagi bir qizil Karantinda zerikish yo'q. Chega va danchaqchiman. Qovuqlayman vatanni. Yashasin o'zot zamon. Gul yashatib tog'andi. Tejik bada hayot. Alkim bizga fedoma. Olib olay mamlakat. Kecha kun biz hammadan kuchlimiz. Karantinda zerikish yo'q. Uyda buyon tuyaman. Xonamda yutyaman. Qo'yayinni sovuyab hayotda yuvaman. Uyim tuyat insonda, boqa bo'ldim jahonda. Uyan teyim, uyanam, buyim topyap boyaman. Masjidda taqiy, og'izda, tiyamiz yaşı sözde. Sınavı tanıyay, utip, çadı bayiz. Uyda koyin, itim oz. Bunu men ham so'rayman. Odob yigit bizda mos, endamiz qiydaydi sabiqiga aytmay oz. Uyda qoying. Karantinda zerikish yo'q. Ichib tuncha, ichib tuncha, yapardalim, yapardalim. Chicha, chicha, marjali, chedadali, chichali, chichali, yedimtela. Karantinda zerikish yo'q. Karantinda zerikish yo'q. Like a boom, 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 boom.
Karantinda zerikish yo'q. Yo'q, bu jon. Bu jon menga nurli bo'qadi. O'qil yetiklarim juda yuqadi. O'zbekiston gerbida. O'zbekiston gerbida qanot yo'qcha qanaqis chinoqlari apoqda doim bilim etar qiz saqtaganda picha. Paxta ginam lopcha chinoqlari dopcha vapoq bir qalang balaca chichalak. Maladis. Karantinda zerikish yo'q. Bizda vahimasiz qarshi. Tez-tez qo'llarni ichina. Endi menga hech qanaqa koronavirus yaqinlashmaydi. Vahimasiz, bizda vahimasiz karantin. Karantinda zerikish yo'q. Salam, qo'rqsin deb bu qo'lim tozib va aytaman. Assalomu alaykum. Amin dedi, aman bo'lsin, yurtimiz kef bo'lsin, bolalarimiz sog' bo'lsin, dadalarimiz sog' bo'lsin, yuzlar kesin. Karantinda zerikish yo'q. Karantinda zerikish yo'q. O'z yerida kiyimi bor, madaniyatli ilmi bor, bes qalaning aymog'i bor, chel biregan bayrog'i bor, suyukli vatanim bor, Qoraqalpog'istonim bor. Karantinda zerikish yo'q. Men Xiva shahar 2-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining 5-D sinf o'quvchisi Sadullayeva Shabbonaman. Men hozir sizlarga o'zim yozgan she'rni aytib bermoqchiman. Har bir so'zida mehr mujassam, ona yurt dardida tinim bilmaydi. Yurt boshim prezidentim sizga ming ta'zim, shu yurtning prezidenti sizga ming ta'zim. Tanlagan yo'limiz eng to'g'ri yo'ldir. Sizga ishonganimiz juda to'g'ridir. Biz ham shunga yarasha ishonchingiz oqlaymiz. Yurt boshim prezidentim sizga ming ta'zim, ona yurt prezidenti sizga ming ta'zim. Karantinda zerikish yo'q. Viloyati Xiva shahar 2-chi son umumiy o'rta ta'lim maktabining 5-D sinf o'quvchisiman. Men hozir sizlarga o'zim yozgan koronavirus haqidagi she'rimni aytib bermoqchiman. Koronavirus yo'qolsin desak, nimalarga rioya qilish kerak? Virusni daf qilamiz, uyda o'tirib bizlar. Virus bizdan kuchli emas. Sport bilan shug'ullansak, qo'llarimizni sovunlab, tez-tez yuvib turamiz. Ozodalikka rioya qil. Virus yuqmasin desang, Xudo bergan sinov bu, albatta yengib o'tamiz. Virus bizdan kuchli emas, biz virusni yengamiz. Birga o'tirib bizlar, birga kurashamiz biz. Uyda o'tiring do'stlar, biz virusni ishonaman. Biz virusni yengib o'tamiz. Karantinda zerikish yo'q. Turib tong sahar, tishimizni yuvamiz. Tishimiz orasidan mikroblarni quvamiz. Xushbo'y hid bilan sovunlab qo'limizni yuvamiz. Qo'limiz orasidan, barmoqlarimiz orasidan kasallikni quvamiz. Erinmasdan boshdan tortib, kechayu
Karantinde zerikiş yok. Vatan tol, kazakça şey. Otan benim atana, otan dosum bağım, otan ülkem. Aştana, otan tuğun ağılım. Otan tarih, otan tıl. Jaşağın eli uyuş halkım, otan ülkem. Aştana, otan tuğun ağılım. Biz Özbekistan yaşlayı özümüzünü aşayık. Ba, diye, piya. Biz üçün özünüzünü asran ıstaz. Biz üçün iştemiz, siz biz üçün üyde kalın. Biz karantinde vaktimizi çok ötkezeriz. Uydamız, siz ham biz üçün uyda qolin va qulingizni yuving. Biz siz uchun ishdamiz, siz biz uchun uyda qoling. Unutmang, ETV telekanali hamisha siz bilan.